Kazakın ne kadar adamla vahalıydı mı? 10. sınıfta oku yürgen payetimizde mektepte bilet satıp kanset gelmiş. Bilmedim bu soru yana cevap verirken var. Ziyade dağın hadımlar hakkında yapıyordum. Şu tadbirden çıkışım bile tosup. Kışakarıp baktı bileyim. Lera aldım. Fup etkir mikrofonu aldım. Davranı açtım. Hayriyet hodağa şükür. Şimdi oturursam telefon böyle. Bitti asken iki metre etken mi stoydu? Tuğgamıştık. Beyman narsa aytadigan davrada ichkilik hammasi erkak ba'zan shunaqa davra yemagan holingiz bo'lganmi yoki qaysi ma'noda yemagan ha bo'ladi aytib bering qanaqa chiqib ketadi shu holat og'ir holat bo'lar ekan debdi desam hozir eshitdik shuni degan viloyat bog'chiga chiqishdan oldin men operatsiya bo'lganman boshimdan danganini aytaveramanda endi siz Obid Asomovdan zo'rmi deysiz Mirzabek Xolmaydovdan zo'rmi deb hisoblaysizmi qiziqchi bo'lsa 100 so'm bersa Öşetki iki de kızıkçı varsa hem 100 son verer. Tört de kızıkçı varsa hem 100 son verer. Mertit'te imamı. Kızım kesel o kovende. Ben eseden alıp çıkan ben istimele yatıptı. Ülkek yetişim gereği. Şu anda taksi toktatken ben de. Taksi toktatkenim de. Ben mavzu terliyim ha. Siz latife eti bir. Sen ben doğrusam hem ne kız. Özü iki kere sen Çınarzar'a durardı. Bütün dünya aklı. Külgen künde ham gözü de yaş bola yetim balan şu ait dedi yani aitin dedi yaş kurarken şu aşırı lazım ota bala içi otur gelmişti ota bala yemiş ya değil mi bizi de bağırdı hem de canlı hazır hem bağırdı kuda tamam birbiri aldı bir de kala değil sep sarp o bir gen peytti ölgen büyüsü ge maks kavuş o bara ya teni seken o durmuş bana yapılarım ular ki medeniyet marifet kenarlı bu tüyleyemdi değil mi Futbolga qiziqasizmi? To'g'rimi? To'g'rimi? O'rtoq qarab turinglar. Aziz yurtdoshlar, men hammangizlarga oddiy maslahat bermoqchiman. Bu reklama emas, tavsiya. Uydan chiqasiz, taksi 300 prizni olasiz, avtobusga chiqasiz, repetitorga borasiz, 1 yil, 2 yil o'qiysiz. Nimani o'rganasiz, o'rgana olmaysiz. Buni bilmadim. Ko'p xarajat qilib, kam natijadan ko'ra, kam xarajat qilib Ko'p natija 6 oy ichida bemalol gaplashish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Buknomi.uz sayti orqali buyurtma bering va bu nima deb o'ylayotganlarga tinglash orqali, kitobda kuzatish orqali 6 oy ichida rus, ingliz va kars tillarini o'rganib olish imkoniyatiga egasiz. Xohlasangiz, murojaat uchun telefonlarimiz bor. 71 kodi bilan 203-0071. Hoziroq buyurtma bering va butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Narxlar qiziqtiryaptimi? Narxlar sizlar bob narxlar. Qalbaki kitoblar ishlab chiqaruvchilarga aldanib qolmang. Haqiqiy va originali yuqorida aytib o'tilgan telefon raqamlarida yoki buknomi.uz sayti orqali buyurtma qabul qilinadi. Eng asosiysi yana kayfiyatingizni ko'taramiz. Bitta fleshka, bitta naushnik tekin. Be mazza bo'lib ketib yog'i. Saytga kiring, buyurtma bering. Assalomu alaykum, hamkorimiz Lapiyola restorani. Buni tanlayotganlar o'zingiz uchun bilib qo'ying. Bu o'zini hurmat qilganlar keladigan restoran Lapiyola. Assalomu alaykum, Chotki TV kanali Yakkamayka loyihasi yana e'tiboringiz markazida. Bugungi mehmonimiz so'z ustasi, qiziqchi, ajoyib aktyor Avaz Oxun. Ko'rsatuvimiz homiysi Buknomi. Bu nima deyotganlarga bu tinglash orqali intensiv ingliz, kars va rus tillarini 6 oy mobaynida o'zlashtirib, bemalol so'zlashish imkoniyatiga egasiz. Buning uchun mana shu yerda turgan raqamlarimizga murojaat qiling va o'z oilangizga buyurtma bering. Demak, bugungi qahramonimiz e'tiborimiz markazida turgan qiziqchi so'z ustasi Avaz Oxun. Xush kelibsiz. Avaz, o'zingizni va bizni muxlislar bilan ko'rishib olishingiz mumkin. Avvalo, assalomu alaykum. Barchalarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bugungi suhbatimiz samimiy va qizg'in bo'ladi degan umiddamiz, chunki Soat 17:00 da uydan chiqqan bo'lsam, mana 17:00 da uydan chiqqan bo'lsam, 19:00 da yetib keldim. Qor, hamma yoq sirpanchiq. Sho'pirliq deb bo'linglar. Bizning ichki qonunimiz bor. Aynan shu bilan tanishtirib o'taman ko'rsatuv avvalida. Ko'rsatuv syomka bo'lgandan keyin ko'rsatuvimizni qaysidir joyini kesib tashlash kerak, uchib tashlash kerak desangiz, biz qaychisiz ko'rsatuv syomka qilamiz. Rozi bo'lsangiz. Yo'q, bormisiz? Borman, shu yerdaman. Hey, shu paytgacha shu gapni eshitamanmi deb yuruvdim. Qatga tilingdagi narsa olib borsang, nuqul kesadi-da. A, boraganim mana kesmayman deydilar ham, boraganim. Albatta, eng muhimi ham shu, tomoshabinlarimiz, musofirlarimiz sizni kuzatishadi, bizni kuzatishadi. Aynan shu kesilmaganligi uchun ham qiziqishadi. Bugun azizlar, kayfiyatimiz o'zgacha bo'ladi. Bunaqa demang, kesilmaganiga qiziqadi demang. Aynan mana shu so'zlar Savolga berilgan javoblar kesilmaganligi uchun tomosha qilgan tomoshabinlarimiz.
Zaferatla kulvasi. Barcha musofirlarimiz ham sizni bizni tomosha qilishadi. Avval bugungi beriladigan savollarimiz, avvalo o'zimiz tayyorlagan savollar, tezkor savollar va albatta muxlislar tarafidan berilgan savollar hammasini o'qib eshittiramiz deganmiz va javob olamiz deganmiz. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Boshlashdan avval avaz. Men bilasizmi nima xohlayman hozir? Aynan o'zingizdan eshitmagan yangingizdan bormi? O'zimdan eshitmaganmi? O'shandan bo'lsa muxlislarimiz aynan kutishadi. Yangisimi? O'zingizdan eshitmagan bo'lishingiz kerak, eng qizig'i. Sal uzoqroqda u. Ketdik, boshlaymiz, bizga vaqtimiz bemalol. Aytaverim, bemalol. Faqat Ali Bobo qirqaroqchi bo'lmasa. Yo, yo. Ali Bobo qirqaroqchi emas. Er xotin sudga boribdi. Ajrashaman deb xotin. Nima ajrashyapsiz debdi. Sababini ayta olmayman. Sababini aytmaysiz, mana ajrashtirib yuboraman debdi. Nima ajrashyapsiz desa, ayta olmayman debdi. Nima ayta olmaysiz? Ayting. Siz bilasizmi, o'rta sudya erimdan debdi. Ayta olmayman debdi. Nima ayta olmaysiz? Ayting desa, ayta olmayman debdi. Qulog'imga ayting desa, bilasizmi, erimdan ayta olmayman debdi. Nima ayta olmaysiz? Ayting, ayta olmaysiz mana shu. Gapiring debdi oxiri. Aytaman. Erimdan mol deydi keladi debdi. Faqat erini chaqirsa mol deydi kelayotganmish. Menga qara, beparosi, xotining ajrashaman deb cho'milib yursang bo'lmaydi misi? O'rta suvda cho'milyapman, ketmayapti. Shu firmani oldida ishxonam. Men aytdim xo'jayinga, yo ishxonani ko'chiring, yo firmani ko'chiring dedim. Har kun cho'milaman, o'rnab ketgan ustimga desa, o'rta suvda aytibdiki, uyga borasiz debdi. Vannaga debdi, suvdan to'ldirib, ichiga archadan solib, tog'da archasidan. Shu vannaga tushib yotasiz debdi. Nimaga desa, o'sha archa hit qushlaringiz oladi debdi. Bu ham sudyaning gapiga kirib, uyga kelib, vannaga suv to'ldirib, 3 soat yotibdi archa solib. 3 soatdan keyin shuna artinib, qurinib, ko'chaga chiqib, to'lab o'tib ketgan ekan. "Ho, og'ayni" debdi. "Mani hidab ko'ring-chi, nimani hidi kelyapti?" desa, bu ham hidab turib, xuddi archaga burun mol boylab qo'yganga o'xshaydi. Yaxshi, yaxshi, rahmat katta, kanzur. Haqiqatdan ham o'zi eshitmagan ekan avval, chunki o'ylab-o'ylab eslab-eslab aytdilar. Bugungi savollarimizga start beramiz. Demak, Chotki TV kanali yakka makka loyihasi e'tiboringiz markazida avaz oxir. Yoqmagan savollar keyingisi deb borsa ham bo'ladi? Yo'q. Jo'b ish kerak-da. Gapingga javob berdinga ko'rsatib olganda. Hayotda, ijodda qaysi mavzularni sog'inib yashayapsiz? Mavzularmi? Men bu safar mana xudo xolisi Alloh nasib qilsa konsertga tayyorgarlik ko'ryapman. Qaysi mavzu deganingizga, qaysidir ma'noda ozgina haligi bir noshukur odamlar ko'paygan. Sal dangasaroq shunaqa bir odamlar ko'payganda, shunaqa bir mavzularni olib chiqmoqchiman, xudo xolisa. Hali birov-bir ihson bersa, bir narsa bersa, hali norozi bo'lib, hali qo'shig'im bor, ot bersam minmading, qashqasi bor deb, o'zingniki nega uchar tulpor deb deydi, shunaqa bir ozgina bir dangasa ish yoqmas, birovni qo'liga bir qarab turadigan shunaqa bir holatlar bo'lyapti-ku ba'zida. Shunaqa mavzular haqida, men dangasalik haqida mavzular ko'tarmoqchiman, nasib bo'lsa yana qanaqa mavzularim bor. Er-xotin mavzusi mana hozir ajrashishlar, masalan, oilaga yengil qarash, turmushga bir yengil qarash, o'sha chetdan kirib kelayotgan seriallarni bizlar ayollarimizga umuman turmushimizga bo'layotgan ta'sirlari, umuman shunaqa mavzular, o'sha ijtimoiy emas. Ko'p, endi hammasini aytib qo'ysam, tushunarli. Bo'ldi. Keyingi savol mana shu savoldan uzoqlashmagan holatda, qiziqchilik kasbini boshlangan kunidan mana shu bugungi kunga qadar avaz oxin eng ko'p qo'l urgan mavzu va nega? Eng ko'p qo'l urgan mavzuim, eng ko'p san'atkorlarga hazil qilgan bo'lsam kerak. Sabab nima bo'lgan? Sababi endi hozir artist bilan taksistdan boshqa gap ko'tarmayapti-da. Eng beminnatdi o'zimizni. Indamaydi. San'atkorlarda. Endi san'atkorlar xalqni e'tiboridagi odamlar. Ular haqida masalan gapirsangiz tomoshabinga ikki marta qiziq bo'ladi. Birinchi konsertimda ham san'atkorlarga hazil qilyapman. Boshqa bir ikkita uchta konsertimda eng ko'p hazilim san'atkorlarga nisbatan bo'lganda, o'zimizning hamkasblarga nisbatan. Shunaqa gaplar eshitib qolamiz avaz, qiziqchiga buyurtma ham berishadi, bo'lib turadimi yo? Buyurtma qaysi ma'noda? Mani askar qilib chiqing, mani latifa qilib chiqing deb san'atkorlar. Buyurtma bo'ladi, buyurtma bo'ladi. Masalan, men Qashqadaryolik taksilar haqida gapirganimda
hani Qashqadaryo taksi chempionatga borib qopti deb gapirganmiz, zo'r ketganda Buxoroning avtobuslar haqida gapirganman, bir konsertimda bir yil konsert gapirganda. Keyin mehmon kuzatgani borganman-da Andijonga, mehmon kuzatgani borganman Qo'yliqda, Andijon, Farg'ona, Qo'qon taksilar turadi-yu. O'sha yerda borganimda hamma taksilar o'rab olib, biz ham bir gapiring, biz ham bir hazil qilib chiqing, repertuaringizga qo'shing degan, bo'ldi endi o'zingizlarga ko'ringlar deganman-da. O'shanda keyin aytib chiqqanman. O'sha vodiylik, vodiyda taksi radio taksida haqida o'shitdi hali aytishganda. Xo'p, Avozoxunga men o'z-o'zidan savol keldi. Biron bir kasbdan yoki biron bir san'atkordan alohida buyurtma bo'lsa, pulni to'laydimi? To'lasinmi? Yo'q, yo'q, unaqa narsa yo'q. Mabodo bu masalan biron bir kasb tushib ketadi-yu reytingga. San'atkor emas. Siz endi o'zingiz ta'sirlangan narsani repertuar qilmasangiz, u buyurtmaga bo'ladigan narsa emas-da. O'sha taksilar ham gapirganda men o'zi shu taksilarni repertuar qilaman deb yuruvdim o'zi. Shunaqa rejam bor edi. Shundan keyin uyga kelib haligi yozib qo'ygan narsadan tutib-tutib u masalan falon mavzuda gapiring desa u anaqa qilmaydi uncha. Lekin menga Yakkasaroy to'yxonasidan chiqdimda. Yakkasaroy to'yxonasidan chiqdimda bir ro'dan chiqib ketyapsam, bitta ayol keldi-da, "To'xta, Avozoxon" dedi. Yosh kattaroq ayol. "Opajon, nima xizmat?" desam, "Mana bola" dedi, "mani ukam bo'ladi. Bu ham sizlarga o'xshab san'atkor, to'ylarda apparat qo'yadi" dedi. To'ylarga apparat qo'yadi. Yaqinda Hindistonga borib keldik. Ukam jigari mazasi yo'q edi. Men jigarimni berdim ukamga. Jigar degani, aka uka, opa singil, opa uka degani, jigar degani mana shu ekan. Biz jigar, jigar, jigarim, jigarim desa tushunmas ekanmiz shu paytgacha. Tushunyapsizmi mana dedi. Shuning uchun shu sahnalarga chiqqanda qiziqchiligingizni qilganda orasida mandaq gaplarni ham, jiddiy gaplarni ham gapirib qo'ying, jiddiy gaplarni. Shu gaplarni gapirib qo'ying, xalq ham bilsin degan gapni gapirdi-da. Buyurtma bo'lmagan-u, lekin gapirgan gapimga rahmat eshitgan paytlarim ko'p bo'lgan. Masalan? Masalan, mana to'ylarda haligi dabdababozlik, qiz uzatgan mana qanaqa qiyinchilikka tushadi. Hali qiz uzatib qanaqa ahvolga tushgani haqida gapirganman repertuarlarimda bor-u. Unga rahmat eshitganman. Keyin mana irim bid'atlarga ishonadigan odamlar haqida gapirganman. Unga ham ko'pchilik minnatdorchilik bildirgan. O'sha domlalardan ham ko'p rahmat eshitganman. Ko'p shunaqa mavzular bor. Shunaqa mavzular bor. Bitta taksiga o'tirganimda bir aka aytdilar. "Avozoxon, je, mana shu yaxshi mavzuni gapiribsiz-da. Ana qiz uzatish masalasida mana qiz chiqarganman. Faqat to'g'ri gaplarni gapirgansiz. Mana shunaqa gaplarni ko'proq gapiring, iltimos sizdan" deb. Shunaqa rahmat eshitgan paytlarimiz bo'lgan. Dakkicha. Dakka eshitgan paytlarimiz ham bo'ladi. Oxirgisini eslab bering. Oxirgisi qaysi mavzu uchun dakka eshitdingiz? Dakka eshitmadim-ku, bir joyda dan xodimlar haqida gapirdim. Shu tadbirdan chiqishim bilan to'sib. Juda tez ishlash. Ha, yo, tez ishlash. Tishlaymiz desam boshliqdan bizga. Hozir buyruq bo'ldi dedi, boshliq ham o'sha yerda o'tirgan ekan. Keyin yozishdi. Şey yanımda administratorum var idi. Şunu maşinasına yaz verişti. Endi shu tarafga olib borib tiqmoqchiydi. Bahona topa olmadi. Hujjatlari joyda ekan. Taraymen yaz beramiz deb yaz berdi. Men hech narsa demadim. Keyin oxirida aytdimki, bu hazil. Men masalan qiziqchi dan xodimini ustidan yoki bir kasb ustidan kulmaydi. U o'sha kasbga noloyiq bo'lgan odam ustidan kuladi. Degan gapni gapirganman. Shu oxirgi dashnom dakki deb o'ylamayman men buni. Shu kimgadir yoqmagan joyi shu bo'lgan. Bitirmayin ishtirof ekanda. Ha, endi masalan gap ishtirofda emas-u, ana hazilni tushunmagani og'ir botadi-da qiziqchiga. Tushunarli. Demak, boshqa mavzular to'g'risida davlat tomonidan, mutasaddilar tomonidan hech qanaqa e'tiroz bo'lmagan biron bir hajviyaga. Bir marta bo'lganda, qaysi turibda gapni aytmaying deyishgan. Esimda yo'q. Lekin asosan ishonch bildirishadi. Avozoxon o'zligida bunday orqadan o'zidan chiqib, o'ziga qaraganda ko'proq nima Avozoxonni Avozoxon qildi? Kitob o'qidimi, she'r o'qidimi, qaysi kitoblardan foydalanadi yoki manbalardan yoki kimdir yozib beradimi Avozoxonga? U qiyin ahvolda bizga yozib berish masalasi bo'yicha o'zimiz topamizmi? Shuning uchun men Avozoxon chalar chiqmoqda hozir. Kundada sekin-sekin qiziqchilarimizdan paydo bo'lyapti, shogirdlar bor. Mana shu bizni ko'rayotganda nimadir bersin bugungi suhbat degan ma'noda so'rayapman. Nima qilsin, nimadan foydalanishsin ular? Qaysi adabiyotlarni o'qisin, qaysi narsalarni kuzatsin ular? Endi ustozi Hojiboy aka bir gaplari bor edi. Qiziqchi bo'lish uchun bitta konsertda gaplari bor. Kitob titkilash shart emas. Hayotni o'qish kerak. Hayotni kuzatsangiz,
Hamma qiziq gaplar hayotda o'zida, qiziq voqealar hayotda o'zida deydi. Kitob albatta kerak, lekin faqat kitob bilan cheklanib qolish kerak emas. Hayotda kuzatish kerak. Men shogirdlarimga ham doim aytaman, shogirdim ham hozir men bilan birga keldi. Unga ham har doim ta'kidlaymanki, seni masalan institutga o'qishga kirganing bilan seni hech kim qiziq chiqib qo'ymaydi. Sen o'zing intilib, o'zing harakat qilib, o'zing mehnat qilib individual ravishda inson ijod harakat qilish kerak. Bir so'z bilan aytganda avaz oxim bo'lish darajasiga asosiy sabab o'qishdan ko'ra hayotni o'qishi deb aytsak, endi hayotda-da endi hozir masalan kitobda biroz topasiz, lekin hayotda ko'p narsa topasiz-da. Ko'rayotganingiz diqqat markazingizda Ekimayakka loyihasi uchot ketavida mehmonimiz Avaz Oxun. Avaz, men kuzatuvlar, surishtiruvlar asosida bir narsani e'tiborga olib qaradim. Avaz Oxun negadir odamlar vohali deb o'ylaydi. Nega? Yo'g'i. Ko'pchilik vohali deb bo'ladi. Buxoroli, ha, voy mana ana ana. Demak, o'zi ham aytishgan. Nega unaqa deb o'ylashadi ko'pchilik? Qashqadaryolik. Endi shunaqa hazillarimizdan shunaqa mana buxorolik qancha hazil qilganman ko'p. Qashqadaryolik ham hazil qilganman. Endi qayerdan biladi deydi-da endi. Buxorochada ham shevada gapirganim uchun buxorolimisiz deydi ko'pchilik. Yo'q, buxoroliman desam, bizdan ham zo'r gapiryapsiz shevada qo'yishadi, hazillashib. Keling, bir bolalizga ham qaytamiz. Andijonda Avaz Oxun dunyoga kelgandan keyingi davrda qaysi davrga kelib qiziqchi bo'lish niyat tug'ilgan? Shu maktabda o'qib yurgan paytda qiziqish boshlanganda, o'sha birinchi sinfga. Demak, oliygohga qadar. Ha, birinchi sinfga o'qib yurgan paytimizda lineyka deydi-yu. O'sha lineykada birinchi marta chiqib qiziqchilik qilganman. Bitta o'rtog'im bor edi, hali miniatura debdi, nomer bor edi. Kecha hatchboard kodizmozi, kodizmozi deya bilasizmi? Cha anaqa bo'lib ketgan o'sha nomer, o'shani qo'yib berganmiz. Yeganmi? Ha, zo'r. Okay. Men sinab tashing, iltimos. Birinchi chiqish o'zi. Birinchi chiqish zo'r bo'lgan. Keyin maktabda biz beklar degan guruh tuzganmiz. 3ta 4ta bola shu darajaga yetganmizki, 10-chi sinfda o'qib yurgan paytimizda maktabda bilet sotib konsert qilganmiz. Voy malades, biznesmen ham bo'lgan ekan. Bilet sotganmiz maktabda. Bizlar beklar degan guruh konsert qo'yib bilet sotganmiz. Eng zo'r tadbirlarda endi hali hamma tadbirda bordim-da endi hali qiziqchilik qilib nomerlar qilib chiqardim. Bir kun maktabimizga shoira bir opa keldilar-da, shoira ayol bilan uchrashuv bo'ldi. Keyin u opa endi berib gapirar ekanlar-da endi hali qarang deng deb shunaqa she'r o'qir ekanlar-da, men o'tirib hali opani pulni skachat qildim-da, xarakterini, manerasini bo'ldi nima qildim-da. Keyin oradan hech qancha o'tmasdan maktabimizda yana bayram bo'ldi. Maktabni konsert zalida bayram bo'ldi. Men o'sha opani olib chiqdim sahnaga. Xuddi o'sha opadek ro'mol o'rab, o'sha xolini ham qo'yib, yuzidagi xolini ham qo'yib, o'tirishlarigacha olib, she'rlar o'qib berganman-da. Ey uka, bilsang agar bu davru davron o'tar deb shunaqa o'tar degan she'rni domlamiz yozib berganda, shu hazil she'r. Qanchalab karvon yana kim qanchalab sarvon o'tar deb shunaqa o'qiganman. O'sha she'rni o'qiyotgan paytimda matematika o'qituvchimiz konsert yarmida kirib qolgan, tadbirda yarmida kirib qolgan. Bunda qar, man opa yana keldimi degan ekan. Shu darajada o'xshagan. Ha, o'xshatganman-da o'sha o'tay deb she'r o'qigandan keyin maktabda laqabim o'tar bo'lib qolgandi. Hamma Avaz o'tar dedi. O'zi Avaz o'tar degan nima ham bor, shoir ham bor. O'sha guruhimiz bor, 4ta bola bor edi guruhimizda. Bizani boshqa maktablarga ham chaqirishgan keyin. O'sha artist bo'lib qoldinglar. Ha, biz tanili guruhimiz o'zi zvezda. Keyin 20 yillik qaysidir maktabda hali bitirganiga 20 yil bo'lganlar yig'ilishdi. Oqshom bo'lardi. Oqshom bo'ldi maktabda. Nimasida bo'lyapti? Sport zalida bo'lyapti, dasturxon bezatilgan. Biz bordik. Endi shunaqa terlab o'ynayapmiz, hech kim kulmayapti-da. Hech kim kulmayapti-da. Ana yosh katta odamlar bir bilan gaplashib ichib o'tiribdi-da. Sinfdoshlar bir birini ko'rmagani, "Voy, bolalaring nechta bo'ldi? Bu o'zgarib ketibsan, falonchi ham o'tib ketdi, bu yotdi-da endi." Hech kim kulmadi-da. O'shandan keyin bir to'rtamiz ketib olgan, hech kim kulmas ekan. Gruppani tashlab ketgan. Ko'tara olmagan demak. Ha, keyin badiiy nimalar bo'lardi haligi. Nima deydi? Maktabda bo'lardi-yu. Maktablar o'rtasida badiiy jamoalar berilar shunday bo'lar. San'at maktab, san'at bayrami bo'lardi-yu. O'shanda men qiziqchilar anaqasida qatnashib Asaka tumanida birinchi o'rinni olganman. Keyin viloyat Yakkaxon. Ha, Yakkaxonda.
viloyat bosqichiga chiqishim kerak bo'lgan. O'sha viloyat bosqichiga chiqishdan oldin men operatsiya bo'lganman. Nimaga? Boshimdan. Boshimda ozgina nima yarami nimadir chiqqanda o'shani operatsiya bo'lganman. O'sha operatsiya bo'lib banisada yotgan paytimda ertasi kuni viloyat bosqichi bo'lgan. Keyin Muhammad Azaga Hasanov deb qishloqdagi meni ustozim, qiziqchilikdan. Qiziqchilikdan ustozim, birinchi ustozim. Keyin banisadan olib ketgan meni. Kasal ahvolda. O'ralgan bint bilan boshim. Baylangan. Mana bu qanaqa chiqaman bu men bint bilan. Sahnaga desam, qaytanga shu qiziq bo'ladi. Shunga ham bitta gap topasanda, nimadir ulab turib, doktorlar haqida gapirib turib, reportaj qiladi. Necha yosh edi bu? Deb 10-inchi sinfmidim? Aniq esimda yo'q. To'qqa chiqmagan qiziqchi emas ekan hozir. Mana bunda haligi bintni o'rab turib chiqqanman, u juriylar ataylab shunaqa qilib chiqdi deb o'ylagan. Ha, yib ketgan deb. Chiqib o'sha yerda qiziqchilik qilganman, yaxshi, lekin zo'r kelgan. Tortgan. O'sha paytdagi Avaz Oxun kimga taxassub qilgan? Qaysi qiziqchilarimizga havas qilgan o'sha paytda? O'sha payt. O'sha paytda endi biz endi yosh ijodkor bo'lganmiz, hammani repertuarni o'ynavorardik. Mumkin. Misol uchun maqsad qo'yiladi-ku, mana shu odamga. Endi Hojiboy akani yaxshi ko'rardim men. O'sha paytda ham Hojiboy aka ustozni yaxshi ko'rardim. Onam Hojiboy Tojiboyev oyni oldi bilasiz, televizorda adib qiziqchini beravermasdi. Hozir har kuni ham qo'yaveradi-ku. Kanal ko'p. U paytda har zamonda masalan chiqib qolardi. Hojiboy Tojiboyev chiqdi bo'lardi-da. Hamma yugurib kelardi televizorni oldiga. Onam ham juda Hojiboy akaning san'atlarini yaxshi ko'rardilar-da. Voy, ajoyib deb Hojiboy, voy, chek gapiradi deb qiziq shunaqa ayam bak o'tirardim. Men ham qiziqardim-da. Shu Hojiboy akaning gaplarini yodlab olib, maktabga borib aytardim. Keyin Mirzo teatri masalan nima konsert qo'ysa, guruhimiz bilan o'shani biz boshqatdan qo'yardik. Maktabda-da. Maktabda haligi King Kong berdi deb nomerlari bo'lardi. Shukr akam King Kong bano bo'lib chiqardi-da. Keyin oxirida valakam chol bo'lardim-da, ko'tarib yugurib olib chiqib ketadi, nomeri bor edi. Maktabda shuni o'ynayapmiz-da. Maktabda shuni o'ynayapmiz. Men cholni o'ynayapman. Bitta sinfda, bitta boshqa sinfda o'qiyapti. Katta bizdan katta sinfda o'qiyapti akamiz. Mirza akam rolini o'ynayapti. Keyin bitta sinfdoshim bor edi, go'dali bola edi, yo'g'on bola edi. U Shukr akam rolini o'ynayapti-da. U birinchi marta sahnaga chiqishi o'sha King Kong berdi bo'lib King Kong bano bo'lib chiqish kerak, meni ko'tarib olib kirib ketish kerak. Shuna rol o'ynab turibmiz. Bir payt o'sha joyga kelganda shundoq ko'tarib yugurdi-da. Shundoq yugurdim, mana eshik bor edi bizani maktabda hali sahnani yonidan-da kirganda eshik bor edi. Bitta yugurib eshikdan o'zi o'tib ketdi-da. Eshik tepasiga boshladi. Tagimdan chiqib ketdi. Pa, pichkaman. Ya, soqollari mana qalamdan chizib olganman. Aytayapman o'sha Hojiboy akani, Mirza aka masalan, Mirza teatrini o'sha paytda biz maktabda o'qilgan paytimizda konsertlari nima chiqarishsa, biz o'sha guruhimiz bilan o'shani qo'yardik sahnada. Xo'p, Avaz bugun kunga qadar qiziqchilarimiz chiqib kelishgan, chiqib kelishyapti. Chiqib, ular nomidan, ismidan, darajasidan foydalanib bugun guruhlar tuzib olishgan. Albatta. Avaz Adibam nom qo'ysangiz bo'ladi. Nega teatr tuzilmagan? Shu paytgacha nechta konsert berildi o'zi? Menimcha teatr qo'ysa bo'ladigan sharoit bor-ku. Endi teatrda, endi u teatrda ko'pchilikda. Yo, bunaqa maqsad bo'lmadimi demoqchiman? Yo, chunki menda baribir yakka ijro yaxshi-da baribir. Har tomonlama. Isbotlayman. Danganini aytaveraman. Masalan, bitta to'yga bitta qiziqchi bordi deyligi, masalan, bitta qiziqchi borsa 100 so'm bersa, o'sha yerga ikkita qiziqchi borsa ham 100 so'm beradi. To'rtta qiziqchi borsa ham 100 so'm beradi. Birinchi yaxshi tomoni shu. Birinchi tomoni shu, iqtisodiy tomondan. Ochiqni aytish kerak-da buni. To'g'ri. Iqtisodiy tomondan yaxshi. Keyin masalan, ijod qilaman desangiz, key yig'ilaylik, o'tiraylik bo'lmaydi-da. Men masalan, yig'ilib o'zim oldin o'qigan kursdoshlarim bilan ham konsert qildik. Xalqlar do'stligida bir marta. Uni oson emas. Ko'pchilikning boshini bir joyga yig'ib, to'plab, fikrini bitta joydan chiqarish juda qiyin. Keling, iqtisodiy tomonlar. Iqtisodiy tomonni aytdik. Yakka ijroda baribir qulaylik tomonlari ko'p. Xato ham o'zingizga, yutug'am o'zingizga. Qiyin tomoni ham ko'p. Masalan, 10 kishi 2 soatlik programma qilsa, siz bir o'zingiz 2 soatlik programma qilishingiz kerak. Bu tomoni qiyinchiligi ham bor. Lekin bunda olib qaraganda hozir bizda
eng oqsayotgan tomoni ham yakka ijroni yo'qligi. Guruhlar ko'p, lekin aniga bir aktyor teatri deydik mana biz san'at institutida o'qiganimizda. Bir aktyor teatri yo'nalishida Hojiboy akam bor edilar mana, Alloh rahmat qilsin, o'tib ketdilar. Obid aka ham bor edilar, rahmatli. Ular ham o'tib ketdilar. Mana Iskandar Hamroqulu bor hozir mana masalan, yakka ijroda yaxshi ijod qilayotgan, men hurmat qilaman. Ustozoda, Ustam aka, ustoz, shogird, farzandlar. Mana Nodirjon do'stimiz hayitib Nodir Lo'li tahallusi bilan chiqdi. Mana u ham yakka ijod qilyapti, ijro harakat qilyapti. Shu endi masalan bor qiziqchilarimiz yakka ijroda kam, lekin guruhlar ko'p. Tushunarli, xo'p, iqtisodiy tomonlarga gapirdingiz. Bugungi kunda haqiqatdan olaylik, rostini gapiraylik. To'ylarga qiziqchilar taklifi Toshkentda juda ham kamaydi, deyarli yo'qoldi. Qo'shilasizmi fikrimga? Yo'q, men qo'shilmayman. Yo'q, men to'ylarda men ham yuraman xizmat qilib, oldingiga nisbatan taklif kamaydi. Bizga ko'paydi qaytanga. Toshkentdami? Toshkentda. Viloyatlarda ko'p bo'lishi mumkin. Men yo'q, viloyatlarda bor, ko'p. Endi masalan biz Toshkentda bo'lgan paytimiz va'da beramiz. Endi viloyat barakaliroq, endi ochiqni aytish kerak. Toshkentda masalan Toshkentda o'ziga yarasha nimasi bor, masalan 2 ta 3 ta bo'lib qolsa, hozir hamma kamida 2 ta bo'lsa, u masalan va'da bersiz bo'ladi oldindan. Toshkentda xizmat bo'lsa, shu yaqinroq qolganda olamiz, lekin Toshkentda xudoga shukr hozirgi paytda eng ko'p xizmatlarimiz shaharda, shu yerda o'zi. Avaz to'y hashamda ko'p yurasiz. Otar to'y hashamda original voqealar bo'ladi. Shu voqealardan biri aytib bering. Original voqealar, voy. Oblastlarda bo'ladi. Masalan, men siz eslab olgan chiptalarni aytib beraman. Men bir kun to'yxonaga borsam, bitta odam meni tanib qoldi, go'yoki meni nazlimda. Rassa hurmat qilib, vapshe boshqa kanaldagi vapshe boshqa ko'rsatuvni o'tir etdi. Yomon qilasiz shu ko'rsatuvni dedi menga. Yo'q, gapiyo, men ja yuqori bilan o'tib, tanibdi endi. Rasmga tushibdi, hurmat qilibdi. So'ng oxirida siz bilasizmi, uni to'g'risini aytganda ko'rsatuvni zo'r o'tib oborasiz dedi. Yo'q, nima yaqinlashmagan bilan ko'rsatuvgan men. Shunga o'xshagan voqealar bo'lganmi, misolchi? Menda bo'lgan, chustepda to'yga ketyapman. Shu mashinachida kiyinganmisiz? Zo'r bo'ladi. Majbur bo'lgan, kiyinasiz, mashinachida kiyinganman-da. Keldizmi? Keling, yo'q, keldi. Bu bo'ldi. Qasha qarib baxtli bo'ling. Laraldim. Fupet kir mikrofonni oldim, davrani ochdim. Hayriyat, Xudoga shukr. Shunda o'tirsam telefon bo'lyapti. Alo, desam, qani siz dedi. Bunda qarasam, boshqa to'yda ochib qo'yibman-da kim? Chustda tag'im. Ha, hozir chiqaman dedim. Hozir nimaga? Dedim. Keldim men to'yxonaga, men Bagzalo to'yxona to'yni ochdim-ku desam, aka to'y hovlida-yu dedi, qayerda yuribsiz dedi. Borsam to'y yarimlab gulbazm bo'lgan ekan. Bu kechki qolish bilan bog'liq, yo'q bir. To'yxonani o'zidan bir latifa chiqib ketgan holatlar bo'lgan, reprezentatsiya qo'shgan. Ha, unaqa vaziyatlar ko'p bo'ladi. Men yaqinda hali karantinda to'yga bordik-da, xurshtagan bilan. Sastab o'tiribdi endi jonli ijro qilishdi. Ha, xurshtadi. Endi biz to'yga aytgan odam xurshtagan yaxshi ko'rar ekan-da, fanat ekan. Yaxshi ko'rganda mana yetim bolan degan shularni yaxshi ko'rar ekan-da. Qo'lida osh bo'lar satang bolaning, ko'zida yosh bo'lar yetim bolaning. Butun dunyo aqli kulgan kunda ham ko'zida yosh bo'lar yetim bolaning. Shu aytdi-da. Yana ayting dedi. Yaxshi ko'rar ekan shu ashulasini. Hurmatda aytirdi-da. O'tiramiz soat 11:30. Yetim bola yotdi buyog'i. Kechagi turdim mikrofonni olib xurshtaka dedim. Men shu ashulani ham hurmatda aytsiz dedim. O'sha bolani birov boqib oladi dedim. Mana joyda kelgan gaplar. Improvizatsiya. Joyda mana to'ydan chiqyapman-da. Vodiyli gap ko'rsatdi. Shu to'g'ona chiqsin, bolla urib oldi-da. Yosh bolalar urib oldi-da. Men ota xonlar turgan ekan. Chollar turgan ekan. Yeta olmadim-da ularga deb ko'rishib qo'y edim. Ular ham qittirib turib, ovoz ohamlar ko'rishib qo'y. Ana bola rasmga tushyapti, selfi qilyapti-da. Men xijolat bo'ldim-da. Xijolat bo'lay, ota xonaga qarab uzr endim. Ular kelajak avlodda desam bittasi, biz kelajak avlodmizmi deydi. Kelasmi? Joyda kelgan hazil zo'rda. Avaz yana bir g'alati savol beraman, bu ham bo'lgan voqea bo'lishi mumkin. Bittasi ham kim aytganmiz to'yda? To'yganmiz. Bu qoladi mana gapirib bo'lganingizdan keyin tochkani qo'ysiz,
Yo yemedi yo kulmadı yo çürmedi. Ya başka. Yo yo unaqa bo'lmagan u, lekin men de aldım kimdir aytib qo'ygan vaziyat bo'lgan. Siz narsangiz. Men narsam emas endi latifa xaltiki-yu. Masalan bitta latifani ham aytib yuradigan latifa bo'ladi, yangi bo'lsa. Bo'ladi-yu masalan to'ylarda masalan Mirza kim ham aytib turadi uni. Optaga aytib turadi, men ham masalan aytib turaman shunaqa latifalar bo'ladi-yu o'zi. Kimdan ketgansiz? Bilmayman, qaysidir qiziqchi kelib aytib ketgan ekan-da. Siz hayron. Ha. Yemayapti. Debdi desam. Hozir eshitdik shuni degan. Shuni og'ir vaziyatda lekin. Ha, o'qiyim. Xo'p, yemagan holatingiz bo'lganmi? Qaysi ma'noda yemagan? Ha, bo'ladi. Aytib bering, qanaqa chiqib ketadi shu holatdan? Og'ir holat bu lekin. Og'ir holat, debdi joyga bordim. Ko'chada endi. Ha, ko'cha. Yosh katta odamlar, anu. İçip, maşinada oturulubdu. Eski köçeli. He. Şimdi, kattı, joyda, bitti, tanıklı sanatkarlar var. Şimdi ulan beni çakırışken, ulan benden bu devre var ki, kanaka yani. Beymenlerse ait edigen devre de, içkilik, hamas erkeği bazım. Şuna kadar devre. Uski kuruk diyeyim bize. Uski kuruk koşa gel, no, bazım da kameraya mı var? Ben çıktım da, yapır yap ben. Mana gaplarim ularga madaniyat ma'rifat kanali bo'lib tuyulyapti. Men ko'payib ketdim. Ular kerak emas to'g'ri gaplar. Ularga o'sha hali axborot ko'rganday ko'rinadi. Ha, anu gaplardan kerak ekan-da. Shunga chaqirishgan ekan. Qarasam unaqa davra emas, keyin Yulduz Usmonova kelib qoldilar. Yulduz opam tushdilar. Keyin o'shanda norozi bo'luvdi anu chaqirgan odam. Aytganman ben ki ortada turgan odamga ham aytganman. Hadi to'y olgan odamga ham. Okey, men endi bunaqa joylarda bunaqa gapga gapiraman. Otamdan katta odamlar o'tiribdi yetdi. Lekin ba'zi bor. Payz ola olmadim, lekin gapirdim masalan. Sport haqida, futbol haqida erkaklar bo'lgan uchun ichkilik haqida gaplar gapirdim, lekin bunaqa bema'ni gap gapirmadim. Kamera turgan ekan. Ey, yosh katta odamlar ekan. Sizam ya bo'ldi, og'zingizga xijolat bo'lmang, hammasi joyida. Bo'ldi, kirdingiz, gapirdingiz. Hisob degan bunaqa vaziyatlar bo'lib turadi. Xo'p, Avaz Oxunni to'yga yetishdi. Avaz Oxundan kutishgan darajadan 2 barobar ko'p daraja san'at qabul qilishdi. Mazza qilishdi. Bitta to'yga 2 martadan ko'rganmiz. Mazza qilib rozi bo'lganda. Ha, bunaqa ko'p bo'ladi-yu. Men qaysi bitta to'yga bordim. Menda endi biz yoshimiz kichkina-yu. San'atkor, yosh kattaroq san'atkor. Mana shu bolani dedi, dadasi uylanganda to'yda xizmat qilganman dedi. O'g'il ko'rganda sunnat to'yda xizmat qilganman dedi. Mani o'g'lini uylantiryapti, bugun yana xizmat qilib turibman dedi. Bunaqa vaziyatlar bo'ladi. Masalan, oldin ham sizni chaqirganmiz, esingizdami deydi, bunaqa vaziyatlar bo'ladi. Yo, bitta to'yga gaplashdingiz bilan. Ha. Prizni berdi. Kelib xizmat qildingiz, xizmatni yorib yubordingiz. Chiqdi deb ham meni olib qo'ying, rozimiz degan. Kim bitta to'yga ikkitadagi o'rib berishganmi demoqchiman. Qo'shimcha pul qo'shib beribmi? Bunaqa vaziyatlar kam bo'ladi. Xo'p, hozir men hozir kuzatib turibman. Mana shu paytgacha qilgan suhbatimizda, savollarimizda biz ham haligi madaniyat ma'rifat kanali bo'lib qolishimiz mumkin. Mani har doim beradigan savolim bor. Shu savollarni beraman. Zo'r kanalu? Yo, zo'r kanal. Odobli savol javob qilayotganga o'xshaymiz nazarimda. Nech pulga chiqasiz so'raydigan savol bermadim. Odobli bo'lish kerak edi. Yo'q, kerak emas. Endi odobli bo'lib hammasi ochiq. Odobli madaniyati bo'lish kerak. Nech pulga chiqasiz to'yga? To'g'rimi? To'g'rimi? O'rta qarab turinglar. Tekindan boshlab 1.5 minggacha. Ya, tomoshabinlar qiziqishadi, men Toshkentda ko'proq yuraman. Ertaga vaz to'yga chiqmoqchi. Bilib qo'yinglar, shu yerda oshing halol bo'lsa ko'chada ich degan. Ha, endi yil qatori endi qanchaga borardi edi. To'y qilaversin gaplashsam, men gaplash. Ha, uni men administratorim gaplashadi-da, men gaplashmayman. Men aytib turaman-da, siz ko'proq kamroq turasiz, 100 dollar. Endi 1.5 million, 2 millionga chiqamiz agar sezon yaxshi bo'lib tursa, biz unaqa shaharda o'zida shu 1.5 million bilan 2 million orasi demedagor kelsanglar bo'lar ekan, mabodo qiziqqanlar bo'lsa aytib qo'yganmiz, bizani ham foydamiz tegsin shu yigitga. Xo'p, avaz futbolga qiziqasizmi? Ye, men seni olib tashlang, iltimos. Kecha O'zbekiston yutqizib qo'ydi. Baxtga qarshi. Mana shu holatga nima fikringiz bor? Futbol haqida umumiy fikrdan tashqari mana shu holatga ham alohida to'xtalib o'tamiz. O'zbekiston futboli haqida. O'zbekiston futboli. So'kinib gapirsam bo'ladimi? So'kinish Joycha so'kinsangiz bo'lmaydi, endi bizga uyatib ketadi. Yo, bo'lmasa fikrim yo'q, men buni sizga aytmayman. Xo'p, men ruxsat bersam hozir tiyitmas, deb ko'targanda. Ya, keling jiddiyroq. Yangi sharhlovchi endi birinchi marta studiyaga kiribdi-da. Kirib
o'tirib sharhlovchi birinchi marta ekan. Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari. Bugun siz bilan ajoyib futbol spektaklini tomosha qilamiz. Ajoyib o'yinni guvoh bo'lamiz. Hozir mana o'yin boshlandi. Ha. Futbol spektakli. Barsa bilan Real o'ylasa spektakl bo'lib ketadi. Ronaldo borjida teatr bo'lib ketadi, aka. Ronaldo mendan zo'r aktyor. Mana hozir o'yin boshlandi. Top maydonning o'ng tomoniga o'tdi. Endi chap tomonga o'tdi. Yana o'ng tomonga o'tdi, yana chap tomonga o'tdi. Yana o'ng tomonga o'tdi. Hozir yana chap tomonga o'tdi, o'ngga o'tdi, chapga o'tdi, o'ngga o'tdi, chapga o'tdi. Tennis ekan u durmish. Mana shuni aytib beraylik, bitta futbolist futbol haqida ham aytib beraymi, ta anekdot? Men futbol haqida aytib bo'lmas, basketbol haqida aytaman. Bayg'i. Hamshi qiziq ekansiz, lekin. Lalaku bilan Lukaku'ni farqiga bormasa kerak deydi hali qiziqchi bolalar bor. Futbolchi haqida aytib, tennischilar haqida emas. Futbolchi haqida, futbol haqida, futbolchilar haqida. Sud bo'layotganmishdi. Qani debdi, futbolchi ham bormishdi. Turing o'rningizdan, voqea nima bo'ldi? O'rtoq sudya. Men o'z futbolchiman, men karantin paytida mana treningovkalar, o'yinlar yo'q. Men domlantaydi yugurib ketayotgandim bir sportdan chiqib ketib qolmaydi, formadan chiqib ketish, futbolka short edi. Mana bu iflos mana ustimga haradeli yotib vardi debdi. Siz o'tiring joyingizga. Jabrlanuvchi o'tiring. Qani o'ga turyoningizdan. Nima haradeli otdingiz debdi. Siz sudlanuvchi turyoningizdan desa, o'rtoq sudya o'ldiraman men buni debdi. Nima gap? Siz shuna uyga kelsam erkak kishi tufli turibdi. Qarasam oshxonaning eshik derazasi ochiq. Yugurib chiqsam, mana bu iflos derazadan sakrab yugurib ketyapti. Haladelini ustiga otib yubordim men. Men o'ldirmoqchi edim buni men. O'ldiraman men hali uni. Oyog'iga ketay tag'anam debdi. O'tiring, sudlanuvchi emas joyda asabiylashmang. Jabrlanuvchi turyoningizdan debdi. Jabrlanuvchi vash pachaq chiqib ketganmishdi. Bintmishdi hamma yo'q. Zo'rg'a turganmishdi. Voqea nima bo'ldi desa, o'rta sudya men hech narsadan xabarim yo'q. Men haladelini ichida edim dedi. Qani hayotda, to'yda, hashamda, konsertda oddiy xalq orasidan lol qoldirib qo'yadigan latif etib qo'yganlar bo'lganmi? Sizni ham lol qoldirib qo'ygan. Balkim to'ydadir, gazetadir, tadbirdadir. Oddiy xalq ichidan chiqib, sizni o'zingizga anekdot bering, qoyil qoldirgan. Va kerak bo'lsa bugungi kunda repertuariga qo'shib olgansiz shu ham. Bo'lganmi? Endi repertuariga qo'shib olmaydi, lekin bitta zo'r askiya bo'lganda. Bugun ham aytib bo'lmaydi. Men askiyada erkaklarni davrasi, lekin bitta masjidning imomi mat qilib qo'yganda mani. Latif etib. Ha, yosh yigit ekan. Eshitdinglar? Endi sal qo'polroq askiya bo'lganda, endi bu yerda erkaklar davrasi. Bizda chegara yo'q. Menda borda zato. Qozg'ura muzeyingiz bilan hamma qiziqadi. Bu ochilib ketadi. Ha, qog'oz ichida yaxshi narsa yo'qdi. Erkakcha askiya bo'lgan. Nimadir bitta gap gapirganman, bitta domla shunaqa javob qilgan. Endi men stop. Ay, yorib qo'ygan. Ya men ham undan keyin bitta gap gapirganman, u unaqa ketmaganda men. Xo'z, men sizni ko'p kuzatdim, qidirdim, izlandim deydi-yu. Shunaqa intervyu tanlanishimda hech qayerda balkim men kam qidirgandir, men xatoyimdir. Ota-onangiz, oila qurguningizgacha bo'lgan oilangiz haqida gaplashaylik. Otangiz kim bo'lganlar, onangiz kim bo'lganlar, nima bo'lgan, qanaqa, ular haqida ham gapirib bering. Oilaning ishtasilar. Oddiy insonlar, otam. Tadbirkorlik qilgan, dehqonchilik qilganlar, ustachilik qilganlar, yigit kishi 40 hunar kam deydi-yu. Dadam, iloyim umrlari uzoq bo'lsin, dadam hozir ham mendan sog'lomlardi, mendan baquvvatlar hozir ham. Hozir ham tinmaydilar. Ana kun telefon qilsam, sen shamollabman o'g'lim de, dori ichdingizmi, tekshirdingizmi desam, yo'q, dalaga chiqib ishladim, yaxshi bo'lib ketdim deydilar. Bir terlab ishladim, yaxshi bo'lib ketdim deydilar. Shunaqa onangiz mehnatga yashagan odam. Odam hozir uydalar duo qilib kuzatdilar. Onam ham oddiy shu uy bekasi bo'lganlar. Nechta farzandsizlar? 4 ta farzand, men kattasiman. Singillar ukalar. Ha, singlim, ukalarim bor. Hammasi uyli, joyli, hamma farzandli borligi meni davlatim ularni. Borligim davlatimda men boymanda, ota-onam bor, men boyman men. Bundan ortiq yana qanaqa boylik kerak. Men bir joyga chiqsam ham, yo'lga chiqsam ham, yo bitta ishni boshlasam ham, onajon, dadajon, bitta duo qiling deyman telefon qilib. Endi ular uzoqroqda, Andijonda. O'sha telefonda bitta duo qilishadi, onam ham duo, dadam ham duo qilishadi. Shunaqa xotirjam bo'laman, shunaqa o'zimda ishonch paydo bo'ladi. Shunaqa bir haligi bo'ladi-yu. U yerimiz g'ayrat, shijoat bo'ladi-yu. O'shaning uchun
Ota-onam boriga shukr, Xudo xolisa niyatlarimiz bor. Alloh nasib qilsa. Ilohim niyatlaringizga yeting. Repertuaringizdan biron bir narsani nojo'ya gap ekanligini bilib aytishganmi? Ota-ona. Tanqidchi bo'lishganmi? Mana shuni aytma bolam. Shu bo'lmabdi deyishganmi? Hech shubha etgacha. Yo'q, bo'lmagan lekin bunaqasi. Bo'lmagan. Ha, onam qaytanga voy gap zo'r gapirgansan deb bolam. Voy qayerga borsam shuni ayollar gapiradi. Qattan topadi o'g'li shunaqa narsalarni dedi valiga. Azada azakamdan yig'laydigan ayollarni o'xshatganman. Men eng yaxshi ko'rgan repertuarim. Voy, buni topgansan shuni. Voy. O'zingizlar shunaqasizlar deyman-da. Haqiqat lekin. Voy, rostdan. Hadi azakamdan yig'lashib-oladi-ku. Endi u rolga kirib, u sahnada aytadigan narsada. Lekin zo'r repertuarim yo'q. Chunki hayotdan haqiqatdan olingan-da bu. Ha, voy gap ham yaxshi ketgandi haliga. Bizda bor-da Andijonda, hozir ham bor-da. Quda tomon bir-biriga oldi berdi qiladi-yu, sep sarpo bergan paytda o'lgan buvisiga Moskva o'sha boradi. U bu o'lib ketgan. Kim kiyadi? Ha? Kim kiyadi uni? Kim kiygani mayli, men o'shan sahnada aytganman-da, zo'r ketgan, haligacha eslab kulib yurishadi. Hatto uni razmerini qayerdan olasizlar deganman. To'g'ri. U razmeri ham mayli, kimo bor beradi buni deganman-da. Mahallada yurasizlarmi, pochta bor edi, ketadigan odam bormi deb deganman-da. Mashinasi sotib olingan-da mana. Ha, endi bu o'zi aslida bunday olib qarasiz, tragediya deydi. Hoji aka. Ovqatlarga mazza qilganman mali, ovqat tashlar. Mashinasilar yo'q bo'ldi aka. Ha, demak yaxshi ishlabdi. Demak, endi buni masalan odamlar o'zi ham kurashdi. Ey, bo'ldi, yig'ishtiraylik, bu eski sarqitdi. Lekin bizning gaplarimiz ham qaysi tur ma'noda shu haligi ta'sir qilgandir, balki. Balki. Eminni biron bir mavzu to'g'risida gapirganda kimgadir tegib ketib oldingiz kim gapirganmi? Mana shunda menga qaysi voqea gapirgan? Bitta to'yda Obid akam gaplarini gapiruvdim-da, u payt yosh edim. Obid akam gaplari bor edi hali. Ayollar bilolmaysizlar erkak kishini qattaligini. Faqatgina bitta ayol biladi eri qattaligini. Beva ayol. O'sha yerda yotibdi. Shunaqa gaplar gapirardilar, obta gapcha berilib. O'sha repertuarlarni qaysidir to'yda men ham aytdim-da. Aytsam bittasi kelib, nima duosiz, okey, men otam yaqinda o'tgan, onam beva qolgan, menga tegib ketdi, u yog'ida, bu yog'ida deb xafa bo'lgan debdi bola. Tushunarsiz holat. Aytdim, okey, endi mayli qo'ying endi, bu latifa bu, ustozlarning narsasi. Deganman, endi shunaqa bo'lgan bir marta shunaqa vaziyat bo'lgan. O'zingizga kimni raqobatchi deb bilasiz? Yaxshi ma'noda. U ko'ra olmaydi u meni, yo men ko'ra olmayman emas. Mana shular raqobatda menga raqobatdosh deb. Ijoddosh, raqobatdosh bo'ladi-yu. Raqobatdosh deya olmayman-u, bitta ijodkor bor, menga ijodi juda ham yoqadi. Yo'nalishimiz ham o'xshashib ketadi, deyarli. Men o'sha insonni ijodini hurmat qilaman. Kim? Kerak bo'lsa hali o'tirib o'rganadigan tomonim ham bor. Tursunbek Qabat degan yigit bor Qozog'istonda. Ha. U qozoqlarni Hojiboy deyishadi uni. Qozog'istonni Hojiboy deyishadi u bolani. Qozoqchada ijod qiladi. Tursunbek. Tursunbek degan bola bor. Ana shu yigitni ijodi, ijrolari, mavzulari zo'rdi. Bema'ni gap gapirmaydi Tursunbek ham. O'zi ruschada ham, qozoqchada ham, uchroq KVLda, mana Rossiya KVNda o'ynab chiqqan bola, fundamenti ham baquvvat. Qiziqchilik bilan bachkanachilik o'rtasidagi farq yoki qiziqchilikni o'z bachkanachilikmi? Yo'q, kim aytdi sizga? Savol shunday. Yo'q, ay. Javob bering. Qiziqchilik san'ati u nozik san'at. Xo'p, bachkanachilik bilan o'rtasidagi farq nimada? Kechirib qo'yasiz, bachkanachilik voy. Bachkanachilik emas bu. Bachkanachilik nima unda? Bachkanachilik. Farqlab bering uni. Ye. Mana shu gapingiz bachkanachilik deb. Yo'q, rostdan haqiqatdan farqi bor-ku, o'sha farqni farqlab bering. Farqi bor. Mutaxassis sifatida. Farqi bor. Mana bizni san'at institutida o'qigan paytimizda bunda chiqib qiliq qilsangiz nima derdi? Mayg'irish qilmagin u, maynochilik qilmagin derdi. His qilgin derdi. Aktyor agar his qilmasa u o'ynashni boshlaydi. Maynochilik boshlaydi. Chiqib olib bunday qilib bir joyini qimillatadi, yoqonda nima bunday qiladi. Hamma kulsa o'shanga xursand. U bachkanachilik. Bachkanachilik. Qiziqchilik nima? Qiziqchilik
Siz bitti gapni gapirdingiz mi? O'sha gapda tagida boshqa gap ham bor-da bu yerda. Maqsadi bor. Kulgisi bor. Ham shakari bilan qalampiri bor-da, xullas. Gap tagida gap. Shakarga qalampirni qo'ysangiz nima bo'ladi? Omiqda bo'ladi. Ana, ana shu narsa. Shakarini yeb maza qilaveradi-yu, shakarni yegandan keyin tagidan qalampir ham chiqib qoladi-da ba'zida. Ana shu narsa. Demak, berilayotgan repertuar tagida nimadir gapi bor. Bo'lish kerak. Qalampir deganda yomon ma'noda emas. Tagida gapi bo'lish kerak, uni maqsadi bo'lish kerak. Biz san'at institutida o'qiganimizda bunda nomer qo'ysak, ustozlar aytardi, "Nu shto?" derdi-yu. Mana o'zim ko'p eshitganmiz savol. "Nu shto?" derdi. Nima demoqchisan? Maqsadingni ayt dedi. Men mavzu tanlayman. Siz latif etib berasiz. O'sha mavzuga. Yangi eski bo'laveradi. Farqi yo'q. Tanlaydigan narsam uch dona o'zi, ikki dona. Ikki dona mavzuga. Tayyormisiz? Ha, kecha tayyorim. Qassob. Tas qassobga kelibdi-da, 5 so'mlik go'sh bering debdi. Desa, "Kam 5 so'mlik go'sh beradimi?" Desa, "Oka studentmi, 5 so'mlik go'sh bering." Qasabam bundan qarab, "Ukam ham go'shtda" debdi. "O'zingga yoqqan joydan bitta tishlab olaver" degan ekan. Tug'ruxona. Toti xaradan kelibdi-da. "Hampir." "Hampir ham." "A" debdi. "O'g'ilmi, qizmi?" Desa, "Qondimdan bo'lgan ekandirmiş." Shunday. Rahmatamiz, ishongandim bu improvizatsiyaga, sizga. Ya yana mı? Alkash haqida. Voy, alkash pulni chalkash bo'yapti, hamma yo'q. Alkash haqida hamma latifalaymiz. Eting, eting, qani ko'ramiz, u so'rab oldi. Ota bola ichib o'tirganmishdi, ota bola ham chadimi? Ha, Sherzod aytuvlar, o'rtog'im, taniysiz Sherzod. Qaysi? Dadam, men bobom ichdi deganda bitta bola bor edi. Ota bola ichib o'tirganmishdi, o'g'lim, otasi. Sen ham katta yetib qolding, maktab bitirasan yaqinda. Bitti tosaydı oğlum dedi. Bitti niyet kıl. Dedi oğlum şuna kadar kılıyor oğlum. Dede ben ne yapayım dedim. Otobol açtığımız ebedi olsun dedi. Maliyet zor. Hemen mağazı görüyorum. Zor zor. Gel bol işim görüyorum. Bana şuna kızıkçı bol ile kızıkçı bol mahçı bol geldi bu şeyler. Çoğu da kirli degen. Hop avaz bu ayı korda ettikenimiz değil. Bugünkü tayarlanan savalımız tügedi. Tügedi mi? Şimdi? Yok. Yok. Tomoshabinlarimizdan savol bor. Tomoshabinlarimiz va'da berganmiz, muxlislar savol berishga. Men savolni bitib-bitib o'qib ketaveraman, siz uchun mana shu kamera javob beraverasiz. Tayyormisiz? Bo'ldi. Demak, sizlardan kelgan savollarga o'tamiz. Diqqat qilamiz. Aynan. James Bond nikosida savol kelibdi. Assalomu alaykum, Cho'tkitova, Avaz aka. Qirg'izistonda konsert berish niyatingiz bormi? Va, Qirg'izistonda juda bordi. 1 yil konsert qo'ydik endi. Shunaqa sog'ingan ekan muxlislar. To'lib ketdi zal, to'yxona. Bor, xudo xolasa niyatimiz bor. O'shda konsert qo'yganimiz juda zo'r bo'ldi. Xudo xolasa niyatimiz bor. Albatta boramiz. Rahmat. Nargis 4 ta 9 savol beryotlar. Assalomu alaykum, savolim. 4 ta 9, 3 ta och qiz deydi. Shunaqa gaplarim bor deydi. Ha, assalomu alaykum aka. Savolim, ota-onalarini haj safariga nega jo'natmayapti? Bunga imkoniyatlari bor-ku. Javob uchun oldindan rahmat debdi Nargizaxon. Rahmat. Ey Alloh nasib qilsin. Niyatim bor, xudo xolasa. Endi ham yo'llamamda qolib bo'lib karantin bo'lib qoldi-yu. Endi unga ham haligi navbat kelishi ham anaqa ekanda, navbat kutish kerak ekan, lekin xudo xolisi niyat bor, odamlar ham, onamlar ham ro'yxatga yozilib qo'yishgan, Alloh nasib qilsa. Ilohim nasibda hamma narsa nasib. Nargizaxonga niyat bor. Intrigant Z savol beryaptilar. Ovozingiz zo'r, o'zingizni dublyaj san'atida sinab ko'rish niyatingiz bormi? Dublyajni yaxshi ko'raman-u. Va'da berib qo'yib bormay qo'yishim mumkin-da. To'y ketib qolaman aka. Eng yaxshi ko'rgan san'at turist qaysi deng? To'yda. Ibrohim Xurramov savol beribdilar. O'zbeklar ham bor ekan. Assalomu alaykum. Savolim sizga, ustozingiz Hojiboy Tojiboyev oilasiga qanday yordamlar qilgansiz va hali ham qilib turasiz? Oldindan rahmat debdilar Ibrohim degan yigit. Ustoz Hojiboy akani oilalari yaqinda mana konsertlarimizga ham kelishdi, to'ylarga aytishdi. Endi yo'llar yopilib qoldi, to'yga bora olmadik. Xudo xolisa albatta yo'llar ochilsa borib tabriklab kelamiz. Navaralar turmushga chiqdi yaqinda.
ustozi. Zoir Ergash savol beradi. Abdus aka, assalomu alaykum tuzumiz. Avaz oxin. To'ylarga qanchaga chiqishini so'rang. Qashqadaryoga ijodingizga omad, sog' bo'ling debdilar. Zoir Ergash. Zoirjon, 90li 966 55 53. Telefon qiling. Shu odamga rahmim kelyapti mana. To'yli telefon tinmaydi. Yo, uni va ishi shuku. Tohir degan yigit savol beradi. Savolim Avaz oxinga. Qo'shimcha bizneslari bormikan? Yo'q, men biznesga aqlim yetmaydi. Nota bergach, assalomu alaykum Navoz aka, sog'lik salomatlik tilayman. Avaz oxin necha yoshdalar? Bas savol beribdi. Shu paytda 30 yoshda edim, jurnalist savol beryapti. 15 yildagi Avaz oxinni qanday tasavvur qilasiz dedi. 45 yosh tasavvur qilaman dedi. Xudo umr bersa, xudo xolisa dedi. Hali yetib bormadingiz lekin. Hali yetib bormadingiz yoshga. 37 daman. Otabek Karimov, Avaz oxin, assalomu alaykum. Sizni Mirzabek Xolmedov xalqqa tanitdi. Tan olish kerak buni, lekin siz ustozim deb tan olmaysiz. Doimo Hojibod ajoyib ustozim deysiz. Bundan ustozingiz xafa bo'lishi sizni xijolat qilmaydimi va kun kelib shogirdlaringizdan qaytishidan qo'rqmaysizmi deb savol berishdi. Man va'da berganman, shuncha hamma savol beraman. Agar javob bering. Mirzabek akamdan so'rasa aytadi buni. Mirzabek akam Avaz oxin meni shogirdim deydi. Mirzabek akam men qaytga borsam ustoz deb gapiraman. Umrlar uzoq bo'lsa iroy. Otabek savolingizga javob oldingiz bo'lamiz. Iliya degan savol beryapti sizga. Iliya? Assalomu alaykum. Des chiqmaganmikan? Yo'q, chiqmagan menimcha Iliyamish. Ruscha emasmi? Ruscha. Assalomu alaykum aka, bitta savolim bor. Nega Obid Aslon bilan birga yurib, ustoz Hojiboy Tojiboyev shogirdiman deysiz? Yana shunaqa savol deyman. Hammasi ham ustozlar. Men eng baxtli qiziqchilardan bittasimanda. Obid aka bilan ham chiqqanman sahnaga, Hojiboy aka bilan ham chiqqanman sahnaga. Mirzabek aka bilan ham chiqqanman sahnaga, Ortiq Sultonov bilan ham chiqqanman, Zokir Ochildiyev bilan ham chiqqanman sahnaga, Shukrullo Isroilov, Valijon Shamshiyev bilan ham chiqqanman sahnaga. Men eng baxtli qiziqchilardanman desam bo'ladi. Sherzod Azimov savol beryaptilar. Hayotda qanday muammolarga uchrashdan qo'rqadilar? Iltimos savolimni yetkazib qo'ying debdilar Sherzod Azimov. Oila bilan bog'liq muammolardan qo'rqaman. Farzandlarim bilan bog'liq bo'lgan muammo bo'lmasin. Endi hamma ham shuda. Bilmadim bu savolga qanaqa javob berar ekanmiz. Beramiki yo'qmiki? Jamshid Xoliyev savol beryapti. Salom, Cho'tki TV'ga omad. Avaz oxinga savolim bor. Albatta yetkazib qo'ying va so'rang. Xotinni nechta debdilar? Bu savolga bilmadim nima javob berar ekanmiz, ko'ramiz. Faqat bitta dedi. Jamshid, nima javobingiz? Bitta, Jamshid. Nima, birov ikkita deyomidi? To'g'risini aytgandachi. Ya bitta xotinim bor, 4 ta farzandim bor, Xudoga shukr. Qachonlar bo'lgan bilmay, intrigant Z deb yozib qo'ygan odam savol beradilar. Nimaga ko'pincha eski o'g'irlangan anekdotlar aytasiz debdilar. Bu savolga bilmadim, javob berish kamera turibdi. Intrigant, konkret intrigant qotil. O'g'irlaganim kameraga tushib qolgan bo'lsa kerak deb so'rib qo'ygan. Sudga berib yuborsin, o'g'irlabdi deb. Yana mana shunaqa qitmir savollar berishadi, endi beramiz mayli endi. Rajabboy AA'dan savol kelibdi. Assalomu alaykum, Cho'tki TV'ga omad, Avaz oxinga savol. Savol. Million, Bravo, Design qaysi birini tanlaysiz? Hammasi yaxshi, hammasi bitta yo'nalishda. Dilbar u savol beryapti. Qiz farzandingiz bormi debdilar? 3 ta. O'g'lim ham bor, bitta hozircha. Hozircha 3 ta qiz, bitta o'g'li bordi, yana hozircha deyapti. Mana deb. Ye, nima? Ye, 4 ta bola. Yomonmas lekin. Nima yomonmas? Mo'jal qanaqa finish qatdi? Finish. Iloyim bo'lsin deysan. Finishni o'ylaganimiz yo'q hali. Startdan salom. Doniyor Nazarov savol beryapti. Assalomu alaykum Cho'tki TV kanaliga, ishlaringizga, ijodingizga omad. Assalomu alaykum Avaz aka. Qayerda tug'ilgansiz? Hozir Toshkentda yashaysiz. Yashasangiz kerak. Radomda tug'ilganman. Ikkinchi savolim deyapti. Qo'qonga nech pulga kelasiz to'yga? Albatta, oldindan rahmat. Cho'tki TV ijodingizga omad tilab. Radomda tug'ilganman. 90li 966 55 53. Sanjar Shokirov savol beryapti. Assalomu alaykum Avaz aka. Sanjar Shodiyev deyapti. Avaz oxin, nega Mirzo teatrdan chiqib ketganlar va nega aldama meni ko'rsatuvda Ma'mur Xolmedov yomon ko'raman Avaz oxinni dedilar? Iloji bo'lsa to'liq javob bering savolga, pozitiv. Ma'mur aka qitlar u. O'zimga aytaman. Nega chiqib ketgansiz, oldimga javob bering. Chunki men mana oilada nechta farzandsizlar? 3 ta o'g'il.
3 to'g'iz. Siz kattasimisiz, kichigimisiz? O'rtanchasi. O'rtanchasi. Alohida ro'za olib chiqib ketganmisiz yoki ota-onangiz bilan yashaysizmi? Hozircha ota-onam bilan. Hozircha ota. Okangiz chiqib ketganlar ro'za qilib. Mana xuddi shunaqa. Nimaga yomon ko'raman deyapti? Kim? Ma'mur. Ma'murni yomon ko'radi. O'zingizni yomon ko'radi. Ma'mur xonimiy deb bor-u, unaqa samimiy inson yo'q. Ma'mur xonimiy deb zo'r odam. Eng samimiy do'stim meni. Ma'mur xonimiy deb. Akam. Bo'ldimi? Ko'rsatuvda shunaqa deyish kerak bo'lganda. Ek ko'rsatuvga ham. Xo'p, bo'ldimi? Ko'rsatuvga ham. Ko'rsatuvimning. Keyingi savol ko'tamiz. Gaga savol beradilar. Avaz Oxun. Gana va. Hojiboy Tojiboyevning stilini o'zlashtirib olgansiz. Ayting, qachon o'z yo'lingizni topasmish? Hozir qaraqa deb yo'llasa, yahmalay. Galereyadan chiqsa, qor yerisini topa olaman. Mana yana to'yga necha pul chiqaradi deb so'rashdi Oybek Turdiyev. Ey, o'shalar gaplashingi 10% chiqarib beraman. Chekka o'tib ketyapsan. Qo'ydim endi. Mana, hop, mana Oybek Turdiyev savol berdi. To'yga necha pulga chiqyaptilar aytsizlar. Oybek, o'sha Oybekga telefon qiling. 55 yillik. Oybek deb yo'q. Oy, yana shu savolni beryapti-yu, to'yga to'g'risida. Ha, to'yim ko'pda mana. Tolmasbek Toshkentga to'yga chiqmaysiz? To'yga chiqmadim. To'ylam ko'rmadim. Efirda ham to'yga so'rashdi. Yangi bo'y. Xudoga shukr. Assalomu alaykum, chotki savolim surgan doroyga to'yga qancha keldilar? Niyat bor edi. Javob uchun avvaldan rahmat. Do'stingiz sizga omad. Internetda bunga to'y menga omad, g'alatiligi. Yo'q, g'alatiligi mayli. Internetda shuncha to'y bor, hayotda to'y yo'q-da hozir. Online to'ylar. Rahmat. News uz savol beradilar. Hayotingizda eng qiynalgan paytingiz qachon bo'lgan? Eng qiynalgan paytimmi? Jarada turardim-da. Qizim kasal bo'lib qolgan, qish qor yog'ib yotibdi. Olamoshirib degan joyda yashayman. Olamoshirib, Bektemirdan ham kirib ketadi ichkariga-da. Ichkariroq mahalla. Qizim kasal bo'lib qolganda, manesadan olib chiqqan, men istimalab yotibdi. Uyga ketishim kerak. Shunda taksi to'xtatganman-da. Taksi to'xtatganimda o'sha tomonga hech kim yurmagan-da, ichkari ekan deb taksi yurmagan. O'sha paytda qiynalganman, mashinam yo'qligidan, anu bolam mazasi yo'q edi. O'sha paytda qiynalgan. Endi hayotda bo'ladi, uni qiyinchilik deb, u hamon hayotda, u oson hayotda o'zi yo'q-ku. Endi o'sha paytda hali nima odamni ichidan alam o'tadi-ku. Mana mashinam bo'lsa, sharoitim bo'lsa degan bir alam o'tadi-yu. Qiyinchilik deb u jo. O'zi umuman olganda bor-ku, insonni qiyinchiliklar tarbiyalaydi. Qiyinchilik ko'rmagan san'atkor qadriga ham yetmaydi. To'g'ri, rahmat. Azamat Yusup, Avaz Oxun qaysi qishloqdansiz? Oqbo'yradan. Oqbo'yraning suvi tezroq oqib ketsin dedi. Xullas, kelar, nima kinolarda o'ynamaysiz savol berdi. Kinoda o'ynasam ahad qayin bo'lib qolaman. Boshqa savol bering. Ne akad kayıp zor oynaydı, o ne demek biraz? Ne ülkem o uzun, Kadir Dağlı. Bizi kuruşum şehirde zor yazar. Bana da kızı sor ver işte. Ne demek? Tı, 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 tı. Turtu yetti. Şuna kadar değil ki. Avaz Oxun bir savalım. Tutulup yazmıyor mu? Adam Talkan yegenden iki gün neyi su içerdi? Cevap için kütemem. Bilmem, Latife vardı, şenge şama kıl yaptı. Değil mi gel gitmeyiz de? O kod üstüde, ayta diyor Latife. Kim bu oluyor? Lapyalar istedim. İçtiken mi sonu? Yok. Özge et birim. Murat Aniyazov soruyordu. Avazı ki 5600 ismi hakkı da hazır klasız mı? İltimas cevap aldım da rahmet. Ha, rahmet. Şuna hazır köpeyip gitti 5600 ismi. Yeter. Sal qoparoqan beraman, lekin Orif Bahriyev savol beradilar. Agar o'lsangiz qabringizdagi tosh ustiga nima deb yozib qo'yish bo'lardi? Endi sizga u kunlarni ko'rish nasib qilarmikan? Nimaga falon uchun janozasiga bormadingiz? U ham meniki kelmaydi-yu baribir degan. Ahmoq savolga ahmoq javob berish kerak. Bizni o'zga yurtlarda ko'rayotgan musofirlar, tomosha qilayotganlar, tomoshaga uchun ajratgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Hammalarning savollarini o'qib eshittirdik va imkon qadar javob oldik. Bu yakka-yakka loyihasi chotki TV'da. Buknomi bizni asosiy homiyimiz. Nima shu ko'p reklama qilishadi Buknomi. Tilni tinglashlik yordamida o'rganishingiz mumkin. Ingliz, kars va rus tillarini 6 oy mobaynida bemalol. Hamma narsasi bor, imkoniyatlari bor. Murojaat qilsangiz
yetkazishadi. Xo'p, tezkor savollarimizga tayyor musiz? Lekin rosa savolni tayyorlandim. Choy tayyorlangan. 2 oy kutishdi olamlar. Choy tayyorlanganmiz. 8 oy kutishdi-da. Demak, bu yerda kimdir yaxshi ko'radi, kimdir yomon ko'radi, kimdir qabul qiladi, kimdir qabul qilmaydi emas. Nisbiy ochiq oydin o'zingiz shaxsiy fikringizni tez bo'ldi. Qaysi oydin? Ochiq oy, ha, ochiq oy. Marhamat, kameraga javob bering. Tezkor savol boshlandi. Ketdi, rozimisiz? Turmush so'zini rozimisiz deb, turmushga tayyormisiz deyapman. Nega otib o'tyapsiz? Tez-tez qisqa ma'no olib. Rozimisizmi? Bag'ishladingizmi demadingiz-da? Turmush so'zini ikki so'z bilan ta'riflab bering. Ha, turmush. Gapi o'zi bilan turmush. Bo'ldimi? Turmushmi? Turmush bu ikkita insonni bir-biriga bo'lgan ishonchi, muhabbat. Rahmat. Tez aytish bor, ana shu tez aytishni necha marta ayta olasiz? Diqqat bilan tinglang. Tez aytishdi. Mexanizatsiyalashtirilganligidan durda. Bir marta ayta olmayman. Aytib ko'ring, harakat qil. Yo'q, nima qilaman? Mexaniza shogirdim aytib bersin. Aytib bersin shogird qarab. Naq ketdi yo'r. Mikrofoni yo'q-ku. Oladi sizdan. Ha, shuna naq ketdi, joyli aytaverur. Keling, keling, shogird. Bilasanmi? Mexanizatsiyalashtirilgandan durda. Mexanizatsiyalashtirib olganingizdan. Bo'ldi, rahmat. Nima aytasan? Men shogirdimda. Men shogirdimga ayta olmaydi bu. Xo'p. Ayta olganda shogirdim. Hayotingizni film qilishsa, nom berishni sizga berishsa, nima nom bergan bo'lardingiz? Ah, nom bersammi? Film qilishdi, olib kelishdi, nomini siz bering. Nom, men haqimda kinoga nom qo'ysammi? Bilmadim, endi muxlislar qo'yadi-da buni. Yo'q, yo'q, o'zingizga berishsa bo'ladi. Ayya, endi jang. Oltiga. Hayotingizda o'tgan umringizdan kelib chiqib nimadir nom bera olasizmi? Sabr. Rahmat. Zo'r javob. Million va Bravo Design degan jamoalar bor. Bularning hammasi o'ziga yarasha uslub, o'ziga yarasha yo'nalishga ega bo'lganlar. Nisbiy olganda qaysi birini ko'proq qabul qila olasiz? Hammasini. Demak, ajratmagan holatda. Albatta. Mana ajratayman. O'zlari uchga ajralib yotibdi. Million nima bo'lib? Guruh-guruh bo'lib. Hayotingiz va ijodingizda qilayotgan askiya va latifalarda eng ko'p tanqidga uchragan mavzu qaysi mavzu bo'lgan? Futbolchilarda. Demak, o'zingizga ham murojaat qilishgan bu tanqidlar bilan. Endi hamon joniga tegadi-yu ba'zida. Hojibek ustozam ko'p gapirardilar shu futbol. Futbolda endi tanqid qilish kerak bo'lgan. Oilangiz oldida hech belavz bo'lib qolganmisiz? Yo'q, ko'p marotaba. Ko'p marotaba bo'ladi. Nimadan belavz bo'lganingiz? Masalan, ertaga o'ynatgan olib boraman bolalarim deyman, tadbir chiqib qoladi, xizmat chiqib qoladi. Ketib qolamiz. Bola chaqani oldi belaz. Bola chaqani oldi belaz bo'lib qolasiz. Ilojingiz yo'q, kasbimiz shu. Biz doim bayramni bayramdan keyin nishonlaymiz. Sigir sog'ish bilasizmi? Yo'q. Sizni sog'ishgan pul masalasida. Uylanguningizga qadar bo'lganmi? Allab ketgan, olib bermay ketgan, bo'lib turadi. Hozir ham bo'lib turadi, hozir ham. Bugnomi bizni homiyimiz, Lapiola restorani hamkorimiz, mehmonimiz Avaz Oxun. Siz Bugnomi reklama qilmoqchisizmi? Men buni suhbat qilmoqchiman. Hamasi orasida. Avaz Oxun. Men bahonamda kitob reklama qilyapman. Men siz qilaman siz. Pul berib qo'ysa gapiraverasizlar. Yo'q, uxlashdan oldin ham Bugnomi nuqta bo'l. Konsertni ko'ramiz o'rtoqlar. Ertalab turib Bugnomi nuqta bo'l, ajoyib deb. Bu biz uchun ishlatilayotgan narsa konsertni ko'ramiz. Hazda yeb, mana, qonida pul berganda, nima deysiz? Xo'p. Avaz Oxun bugungi kunda operator ham kulyapti. Yeganda, yegan og'iz yo'q. Mana unga kamera bersin-da, kimlar? Mashina olib keladi. 3 ta operator, televideniyada ham 3 ta operator yo'q, ko'rsatilgan mashina. Zo'rlagi jo'tki TV. Jo'tki. Buni hamma maqtov e'tiborli uchun, odamlarni sizga bergan savollar uchun va vaqtlarini ajratgan uchun katta rahmat. Avaz Oxun bugungi kundagi berilgan intervyudagi savollardan qaysi biri sizga ma'qul kelmadi? Haligi qabr toshi. Mana tomoshabinlar tarafidan, men tarafdan berilgan savollar. O'ziga ayta olmaymanda. Kimga aytasiz? Noqulaydi odam betiga. Xo'p. Eng ma'qul kelgan savol. SMS qilib boraman. Xo'p. Eng ma'qul kelgan savol. Ma'qul kelgan savol, qolgan hammasi yaxshi. Rahmat. Siz kutdingiz, men bermadim shu savolni. Qaysi savol? Sizda endi bitta nimalarni ko'rdim, haligi agressivni
bunaqa savollar berib qolsa kerak deyotdim, lekin suhbatimiz samimiy bo'ldi menimcha. Menga ham shuni xohlagan edim. Shunaqa kutgandik biz ham, shunaqa bo'ldi. Rahmat. Samimiy bo'lgan, ya'ni. Yana bitta narsa aytaman, hozir men masalan ekranga qarab, bilasizmi, hayotimda juda qiyin vaziyatlarga uchrab, shunaqa bo'ldi. Meni xo'rlashgan. Tunoqsam avaz oxin nima uchun yig'ladi? U qanday voqealarni aytib berdi deb Sallo xola chiqarib. Esingizni to'tli. Shunaqa chindan. Shunaqa qilasizlarmi deyodim, yaxshi. Rahmat. Kamroq odam ko'rsa ham maza qilsin. To'g'ri, nima deb olish kerak? Ko'proq odam ko'rar ekan deb haligi urushyapti yoz onlayn. Sen men nima deyapsan? Men seni bittada topaman, naqta shemasa buni chiqadi bu yerdan onlayn. Sen nima deyapsan? Men unda qiz. O'zi ikkalasi ham Chilonzorda turadi. Ko'rish gaplashyapti. Nima qilasan onlayn urushib? Biz qiziqchidan boshqacha suhbat kutmagan edik. Billayn navora qilgan suhbatimiz bo'ldi. Avaz Oxin bugungacha ham intervyu bergan, chiroyli suhbatlar qilgan, o'shalardan farqi. O'shalardan farqi. Ba'zi bitta-ikkita yomon ko'rgan savollarim bor-da. O'sha savollar bo'lmadi. To'g'risini aytay. Ataylab shu savolni berish uchun ham chaqirishadi. Shunaqa savol beradiganlar bor. Ataylab shu savolni berish uchun chaqiradi. Biz bilaman. Bilaman shuni. Ataylab qilganini bilaman. Shunaqa savollar bo'lmadi. Shunisi bilan farq qildi. Shunisi bilan farq. Rahmat. Ana endi navbat Avaz Oxinga. Muxlislaringizga, musofirlarga tilaklar, niyatlaringiz. Bizni kelganlarga begona yurtlarda yurgan do'stlarimiz, akalarimiz, qadrdonlarimiz, ularni ham mana o'tkaylı. Ozmi ko'pmi yollarga borib keldik. Rossiyani 5 ta viloyatida konsert qo'ydik. Hammasi o'zbeklar, o'zimiz musofirda yurgan do'stlar, qadrdonlar. Hammalar bilan ko'rishdik, ham suhbat bo'ldik, ularni dardlashdik. Yana xudo xolasa borib ular bilan ham suhbat bo'lamiz. Umuman muxlislarimiz, yurtdoshlarimiz hammalariga sog'lik salomatlik tilaymiz. Musofirda yurgan do'stlarimiz, akalar, qadrdonlar. Eng avvalo sog' salomat bo'linglar ilohim. Tanajoningizlar sog' bo'lsin, umringizlar uzoq bo'lsin. Sizlar bola chaqa boqaman, oila ro'zg'or tebrataman deb yuribsizlar, ibodat bu. Bu ibodat. Bir odam domlalarni, imomlarni yig'ib ziyofat beribdi. Katta ziyofat beribdi. Dasturxonni to'ldirib nozik ne'mat qo'yibdi. Shu ziyofatdan keyin domla bitta duo qiling. Desa domla qo'lini duoga ochib, Alloh amin. Mana shu kichkina qilgan ihsoning xudoying Alloh dargohida qabul bo'lsin debdi. Deb duo qilsa, keyin haligi mezbon xijolat bo'libdi. Domla, men chiroyli dasturxon soldim, topganimni qo'ydim dasturxonga. Kamchilik bo'ldimi? Yo'q, nimaga bunaqa deyapsiz? Kichkina xudoya dedingiz. Deganda domla aytgan ekanki, sani imomlarga mana bizga yedirganing, yozgan dasturxoning, ziyofating kichkina xudoya. San oilangga, farzandlaringga yedirganing katta xudoya bo'ladi degan ekan. Hammalari ham oilam, bolam, chaqam, ro'zg'orim, farzandim deb yuribdi. Hammamiz ham. Bu ham bitta ibodat, bu ham bitta ihson, yaxshilik. Bizi vazifamiz burchimiz. O'shaning uchun hammalar sog'-salomat bo'lsin ilohim. Tanajonlar sog' bo'lsin, umrlar uzoq bo'lsin. Biz sizlar bilan yurtdosh bo'lganimizdan, bitta yurtni farzandlari bo'lganimizdan faxrlanamiz. Ilohim, mana shu O'zbekiston degan diyorimizga, vatanimizga, ona vatanimizga hech qachon ko'z tegmasin ilohim. Bunaqa tinchlik, bunaqangi bag'ri kenglik, bunaqangi mehmon do'stlik, bunaqangi mehr oqibat karantinda ko'rdik-da. Ha? Karantin paytida, sinovli kunlar kelgan paytda tadbirkorlar, ishbilarmonlar, xalqimiz bir-biriga yordam berdi, qo'llab-quvvatladi. Mana shu qiyinchiliklarni, sinovli kunlarni, qiyinchilik emas bu, sinovli kunlarni xalqimiz birdamlik bilan, ahillik bilan yengib o'tdi. Qancha xayriya ihsonlar qilindi, qancha savobli ishlar qilindi. Boshqa davlatlarda ham bo'lgandir, lekin bizdagi bunaqa mehr oqibat, bizdagi bunaqangi bir tashabbuskorlik yurtboshimiz boshchiligida albatta. Hammasi
hammasi yaxshilik, hammasi yaxshilikka. Ilohim, mana shu pandemiyalar ham tugab, kecha koronavirus ham mana 1 yoshga to'libdi. Ilohim, 1 yoshingda o'lib ketgin deb hamma duo qildi. 2 yoshni ko'rmang ilohim. Ko'rgan kuning shu bo'lsin deb hamma duo qildi. 1 yoshi bir oyli ham bo'lmasin. Ha, bir oyli ham bo'lmasin ilohim. Mana shu pandemiyalar tezroq ketib, katta-katta sahnalarda to'y tomoshalarda, yaxshi kunlarda biz hamisha xizmat qilib, sizni xursand qilib yuraylik. Tanijonlaringiz sog' bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Buknomidan bizda arzimas sovg'amiz sizga. Xolajon, buknomiga ham xolas, yaxshi kunlaringiz. Mana reklama qilaman shekilli. Marhamat xolajon. Buknomi. Buknomi. Azizlar, bu Cho'tki TV kanali yakka-yakka loyihasi ko'rib turganingiz diqqat markazingizda mehmonimiz Avazoxon edi. Kelasi safar assalomu alaykum deb diydor ko'rishdik. Tinchlik, xotirjamlikni nasib etsin. Xayr, salomat bo'ling. O'tirib tushib olamiz mana unga. Kechib bo'lsa.